Shahzor ikkinchi pozitsiyasiga полный salon подсветка qilib berdi, full qilib olib hozirlarga ichiga bitta o'tirib ko'rsatamiz. Ko'rishinglar mumkin, barlariga ham qo'yib berdi. Bilasizlar, ikkinchi pozitsiyasida не только barida, hech qayerda bo'lmaydi. Barlariga идеально qilib qo'yib berdi. Buni любой rang qilib o'zgartirsanglar bo'ladi. Например, ana фиолетовый qo'yib qo'ysanglar, okalar, bar, торпедка, to'rtta eshigi bo'ldi. Вообще kuchli bo'ldi. Hozir o'tirib ko'rsatamiz. Ichidan ko'rinishi, okalar. Пожалуйста, проверьте. O'zinglar uchun bitta baho berib qo'ysanglar bo'ladi. Mana barlariga, торпедка lariga и также eshiklariga, to'rtta eshigi bo'ldi. Buni яркий sini любой payt qirib qo'ysanglar bo'ladi. Mana яркий sini o'zgartirib yoki o'chirib qo'ysanglar bo'ladi. O'chirib qo'yganinglarda mana umuman bilinmaydi, okalar. Mana ko'ryapsizlarmi? Подсветка turgani ham bilinmayapti даже. Yoqqaninglarda sekin yonib oladi. Mana yoqib ko'rsataman. Mana yoqqaninglarda sekin yonib oladi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, Light Tuningga kelaverasizlar. Xudo xohlasa, ishinglarni sifatli qilib, garantiyali qilib beramiz. Bu aka bizdan подсветка oldin olgandilar. Официальный garantiyaga borib salonda qildiraman deganlarida salonda qo'yib bera olmaymiz deyishgan ekan. Bargan o'zimga olib keldi. O'zim идеально qilib qo'yib berdim. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bilasizlar, Light Tuning eng zo'ri. Hammaga rahmat.